Assalomu alaykum, pazanda muslima kanaliga xush kelibsiz. Bugun ajoyib kartoshkalik yupqa tayyorlaymiz. Kartoshkalik ko'k piyozli yupqa bo'ladi. Mazali va yoqimli chiqadi. Endi tayyorlanish jarayoniga o'tamiz. Qaynatilgan kartoshkani yaxshilab ezib olamiz. Yaxshilab ezib olingan kartoshkaga bitta tuxum, 100 ml sut qo'shib aralash qilamiz. Tuz va murch ham qo'shamiz. Yaxshilab aralash qilib mayda qilib to'g'rab olingan ko'k piyozimizni qo'shamiz. Tabga qarab ukrop ham qo'shishingiz mumkin. Yaxshilab aralash qilib olamiz va un qo'shib xamir holiga keltirib olamiz. Uni katta idishga yoki bo'lmasa mana bunaqa metga solib olib, kartoshkali qaylamizni solib, xamir holiga keltirguncha aralash qilamiz. 2 stakanga yaqin un ketadi. 200 grammdan ziyodroq un ketadi. Chunki qo'lga yopishmaydigan yaxshi xamir bo'lishi kerak. Kartoshka qaynatilganligi uchun qo'lga yopishib ketadi, o'shaning uchun ko'proq un sarflanadi. Ko'rganlaringizdek qaytarib-qaytarimiz xuddi zuvalachaga xamir qilgandek osh xamir qilganda yaxshilab aralash qila olamiz. Mana osh xamirda aralash qildim va qo'lga yopishmaydigan xamir holatiga keldi. Endi zuvalachalarga ayirib olamiz, zuvalachalar qilib olamiz. Tabingizda katta kichikligiga qarab zuvalachalar qilib olishingiz mumkin. Va yoyilishi yaxshiroq bo'lishi uchun xalidzinlikka 5 minut qo'yib olamiz. Endi xamirchamizni yoyishni boshlaymiz. Dumaloq qilib yoyib olamiz va tavada pishirib olamiz. Ingichkaroq yoyilgan yaxshi. Shunda mazaliroq chiqadi. Tavada qo'yib İki tarafını qızarganicha pişirib olamiz. Tez pişadi. Har tarafı pişgandan keyin sariyoqlab olamiz. Sariyoq surtib olamiz. O'shanda ham juda ham yumshoq hamda mazali bo'ladi, rangi ham chiroyli bo'ladi. Teskari pişgan tarafını ham idishga olib sariyoqlab olamiz. Mana shu shaklda sariyoqlab olamiz. Va yupqalarimiz tayyor. Juda mazali. Ham nonushtaga, ham tushlik bob. Kartoshkali yupqalarimiz tayyor. Bo'laklarga ham chiroyli ayriladi. Issiq bo'lgani uchun biroz qiynalib sindirdim, lekin mazasi juda ham yaxshi chiqdi. Kartoshkali yupqamiz tayyor. YouTube kanalim sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang.